Lekin bizni quvontirgan yana bir go'zal lavhalar bor. Bu Nasoibul Muhabbatda Ulug' Navoiy 35 nafar sufiy shayx orifa ayollar qahramonlarning nomini, ular haqidagi muhim daqiq hodisalarini, ularning ma'lum bir shoh hikmatlarini, yo hayotda, dinda, dunyoda qoldirgan yaxshi izlarini ma'lum manada Navoiy yozib qoldirishga harakat qilgan. Tazkirani birinchi 35 nafar ayol shayxli ayollardan Robiya al-Advi Adaviya. Bu islom olamida juda mashhur sufiy ayol. Navoiy kim bu ayol haqida nima deyam to'xtalgan. Hayrat al-Abrolda ham to'xtalgan. Ibrohim Adham haqidagi bobda Ibrohim Adham Ka'baga namoz o'qib bordi deydi. Robiya al-Adviya niyoz qilib bordi deydi. Ya'ni Allohga to'la qalbi bilan ketyapti. Sharq tarixida islom olamida Robiya al-Adviyaga o'xshagan omonatni, dinni, shariatni, haqiqatni so'zlovchi ayol qahramonlar juda ko'p. Endi Navoiyni asarlarida o'zgachaligi nima edi? Navoiyni asarlarida o'zgachaligi Navoiy o'z davridagi zamondoshlariga va Navoiy o'zini fikr talqinida, tafakkur talqinida bera olishida. Bu birinchi jihati. Ikkinchi jihati o'sha qahramonlarning siymosini ta'sirli qilib, didaktik, ya'ni pand nasihat voizona shaklda tushuntirishida. Masalan deylik, o'sha Hayratul Abrordagi Robiya al-Adviya Attordagidan farqi bor. Attorni o'qisangiz, Attorda Robiyaning so'zlarini naql deb hikoyatlar, masalan, Hasan Basri bilan munozaralari deylik, keng shaklda berganda, Navoiy qisqa shaklda Ibrohim Adhamni bilasiz, tarixda Allohni izlab taxtdan, saltanatdan, davlatdan, butun mol-mulkdan voz kechgan betakror insonda. Shuni yonida Navoiy Robiya al-Adviyani qo'yadiki, undan ham ustun qo'yadi. U namoz bilan Ka'baga intildi deydi. Robiya faqat niyoz bilan, u qalbi bilan ketyapti-da, u namozi bilan. Sal tama borda. Bunda yo'q. Shuning uchun Ibrohim Adham oldinroq bordi deydi, Ka'ba yo'q. Dod qilganda Navoiy o'sha lavhani yozadiki, baqirma deydi, Allohdan xabar keladiki, dod qilma. Ka'ba Robiyani kutgani chiqdi deydi. Bu bilan Navoiy nima demoqchi? O'sha davrda ham hisobga olib, Allohni tanishda erkak ayol deb ajratmaymiz. Hatto hazratlari yozadiki, Hasan Basri men ruhim Robiyadan baland deganda. Ular munozaraga kirishganda Hasan Basri Attor yozadiki, oqayotgan daryo suvida namoz o'qidi deydi. Robiya odamlar guvohlar chiqqan qirg'oqqa. Robiya havoda muallik Hasan Basrining ustida havoda muallih namoz o'qidi dedi. Demoqchi bo'lgani Navoiy ham Attor ham yana Allohni tanishda, Allohni intilishda bani basharda erkak ayol ajratilmagan. Bu ham qaysidir ma'noda jamiyatda, ya'ni albatta jamiyatda ayollarni qadrini ancha ko'tarish, ularni hurmat qilish, albatta u ham siz bilasizki, keyin Navoiygacha mana Mirzo Ulug'bek Buxoroda qurdirgan madrasasiga ilm olishda ham ayollarni dadilligini qo'llab-quvvatlash, ilm hunar bo'ladimi? Masalan, bilamizki, o'sha Buxorodagi madrasasiga Mirzo Ulug'bek ilm olish erkak ayol farzi deb yozilgan deyishadi. Boram, bor gapamda, shunday narsalarni Navoiy ko'rgan, o'qigan, shuning uchun qahramonlari u tarixda o'tgan bo'lsin, badiiy to'qima bo'lsin, baribir bularni ilg'or, Navoiy endi juda ilg'or odam bo'lganda, o'sha akademik Muzaffar Xayrullayev aytganday juda madaniy ko'tarilgan odam bo'lganda, shuning uchun uni ayol qahramonlari badiiy to'qima bo'ladimi, Robiya al-Adviya bo'ladimi, Gavharshod begim bo'ladimi, Bibicha bo'ladimi, yoki deylik o'zini shoira kelini bo'lgan Afoq begim Jaloir bular bo'ladimi, Navoiy bulardan madaniy ko'tarilishni istaganda, ular ruhan, qalban, jismonan, aqlan, shuurida ham juda baland qilib bizga Navoiy tanishtirdi. Navoiyni shuning uchun hamma qahramonlari ancha baland turadi. Yoki mana Gavharshod begimga to'xtalsak, Hazrat Navoiy Gavharshod begim haqida Vaqfiya hujjatli asarida uni Bilqis soniy deydi. O'sha Sabo davlatini malikasi Bilqis bilan qiyoslabda yuksak sharaflaganlar. Chunki Navoiy Gavharshod begimdan meros bo'lib qolgan madaniy ma'naviy merosni ko'rib o'sgan Hirotda. Mashhadga borgan, u yerda Gavharshod begim qurdirgan jomi masjidi. O'shalarni Navoiy ko'rganda bir ayolni izidan qolgan madaniy moddiy meroslar, ma'naviy meroslar. Yoki mana Majolisim Navoiysida ham 4 marta, 3 marta, adashmasam 4-5 marta
Gavhar Shodbegimni Navoiy tiliga olgan, juda e'tirof bilan tiliga olganda, sababiki bir 4-5 yozuv shoir haqida yozganda, bular biri deydi, o'sha Mashhadda Gavhar Shodbegim qurdirgan jome masjidida imomlik qiladi desa, birini aytadiki, bu Gavhar Shodbegim qurdirgan madrasada mudarris deydi. Ular kun ko'rishgan, maosh olib. Mana shunday ma'noda qaraganimizda, Gavhar Shodbegimni keyin Navoiy Ulug'bekni juda uni o'g'li Ulug'bekni yaxshi ko'rgan. Hakimlar u haqida ming yil yana hikmat yozadi deganda, o'sha nimasi kitoblari haqida, uni ilmiy qoldirgan merosi haqida, umuman Samarqand Hirotdagi madaniy muhitdagi ularni bunyodkorlik ishlariga Navoiy befarq qaramagan. Shuning uchun bu balki keyingi suhbatlarimizda alohida ketar, o'sha zamondoshi Bibi Chay Munajjimani olaylik. Navoiy buni majolisda tiliga olgan. Endi Navoiy she'riyatida ayollarni tashqi qiyofasini tasvirlanishini ham kuzatamiz. Masalan, ayollarning qoshi kamonga o'xshatiladi, ularning holi haqida gapiriladi. Alisher Navoiy bu bilan nimani ko'rsatmoqchi bo'lgan? Demak, Alisher Navoiyni o'zini maqsadi, o'zini tili bilan aytganimizda, uslubida aytsak, so'z muddaosi albatta yashirin bo'lgan. Masalan, o'sha ayollarni o'sha sumbil sochini qoraligini tum bilan qiyoslagan, tum bilan raqobat bo'lishgan bo'lsa, qoshlari kamonga mengzash, bodom qovoqlar tasviri yoki bir dona hol tasvirini olaylikda, bular ham an'anaviy Navoiygacha ham shoirlarimiz bunday tasvirlarni bergan, ularni ham o'zini muddao maqsadlari bo'lgan. Hazrat Navoiyda bu endi baland nuqtada maqsad muddao, so'z muddaosi shundaki, ya'ni Allohni tanitish. Allohni qudratiga insonni ishontirish. Ko'zingizni Alloh ochmasa kim ochadi? Lekin ko'zda Navoiy yana bir basirat ko'zi bor. U ko'z shahlo bo'lsa-da, lekin hayotni ko'rmaydi, ma'noni anglamaydi deydi. Shuning uchun basirat ko'zi ham ochiq bo'lish kerak deydi-da. Yoki deylik, nima deydi? Bir dona holda buni ustoz Shahzoda to'xtab o'tganlar, Navoiy o'sha yordi mashqaning sanamning o'sha go'zal o'z davrining go'zallining o'sha moh chehrasida o'sha yarim chehrasida bir holdi bug'doyga mengzashganda, ya'ni bug'doy bilan bir bug'doy mojarosi bilanki odam ota mama hava jannatdan quvildi. Bir-biridan ham ular ayrildi. Ancha vaqt o'sha ayriliqni jafosini totganda shunga o'xshagan ma'nolar ham bor deyishadi. Umuman olganimizda Navoiyni bu ichki tashqi tasvirlarida Navoiy bizga Allohni tanitadi. Allohni qudratidan his qilishni o'rgatadi va Allohni sevishni. Umuman Navoiy aytadiki, Allohni bergan hamma narsasi omonat. Mana bitta Lisonatayda tasviri borda. O'sha jononni yaxshi ko'radi, juda chiroyli qiz. Uni keyin och qoldirishadi. U chiroyli bir qiz so'lib pajmurda holga keldi deydi-da. Mana shunday narsalarda Navoiy keyin go'zallik vaqtincha ekanligini. Hayotda mustahkam bo'lish kerak. Dadil tura bilish hayotda. Hayotni sevish, mana shunaqa tuyg'ularni ham Navoiy bizga tushuntirib berganda. Umuman Navoiyni asari, u biz so'zda bo'lsin, bir baytda bo'lsin yoki bir tasvirda bo'lsin, u bizga Allohni anglatadi. Hayotni sevishdi. Umr kelimli ketimli dunyo deyishadi-ku. Navoiy ham umr bevafo ekanligini, lekin vafo bilan yashash kerak. Umuman Navoiydagi o'sha vafo timsoli ham aslida ayollarimizda. Navoiy asarlaridagi ma'rifiy va tasavvufiy g'oyalarni yetkazishda ayol qahramonlar qanchalik hissa qo'shgan? Haqiqatan Alisher Navoiyni asarlaridagi har bir bayt, misra yoki nasri bayonda baribir hayot haqida, dunyo haqida, Allohni tanish, inson o'zini anglash haqida ma'lum bir daqiq fikrlar talqin qilinadi-da. Shu ma'noda qaraganimizda Alisher Navoiy o'zini badiiy to'qima qahramonlari bo'lsin, tarixda o'tgan o'sha ayollarni buyuk siymolari bo'lsin, ularni talqini va tasvirida bir yuk yuklagan. Bu albatta ma'rifiy yuk yoki tasavvufiy ma'nodagi o'sha tasavvufiy ma'rifiy g'oyalarni talqini deb ayta olamiz. Sababiki bu yaxshi savol bo'ldi, menga ham bir narsalarni eslatdiki, mana shu keksalar hamma zamonda keksa ayollarga hurmat, ularni e'zozlash, ayniqsa onalarga qadrlash hamma zamonda qadriyat bo'lgan. Aynan Navoiy zamonida hamda shunday nuqtaga misol keltiraman. Navoiy juda chiroyli bir nima topganlar, qahramon.
Xamsa qahramon Xamsada Navoiy yozishchi Muhammad Xorazmshoh olamdan o'tadi. O'g'li Masud Xorazmshoh taxtga o'tirib davlat boshqaruvini davom ettiradi. Lekin bir kun o'tib Masud Xorazmshoh tush ko'radi. Tushida Muhammad Xorazmshoh jannatda yuribdi. So'raydi, "Ota, buni nima, qaysi himmating bilan jannatga tez tushding?" dedi. Chunki Navoiydagi o'qisangiz, Gulsevar shunday hatto payg'ambarlar ham bor-da 300 yil kutgan jannatni. Mana Yusuf alayhissalom haqida Navoiy yozadiki, jannatni 300 yil kutdi dedi. "Men payg'ambar qilding, Allohim, nimaga ko'p kutdim?" desa, "Siz dedi, otangizga otdan tushib salom bermadingiz dedi. Otam xursand bo'lgandiku" desa, "Alloh Muhammad Xorazmshoh o'g'liga tushuntiradi. O'g'lim, men jannatga tez tushishimga bir keksa Hind onaxonning duosi sabab" dedi. Navoiy Xamsada buni talqin qilgan, lavha yaratgan. Keyin Hindistonda demak, zab qilishga borganda Muhammad Xorazmshoh bir Hind onaxon, keksa onaxon deydi Navoiy tasvirida ham. Uni kulbasi juda vayron ekan. Shuni ikkita uchta taxtadan bo'lgan idishlarini kerakli asbobini buni bir ikkita sipohlari olgan ekan. Ularni Muhammad Xorazmshohga ona chiqib aytadi. Muhammad Xorazmshoh buyuradiki, bu ayoliga oldingi vayrona kulbadan ham ziyoda qilib juda chiroyli bir muhtasham kulba qurib beradi. Va uni asbob uskunasini ham kerakli hayot uchun hozirlagan edim. Shunda onaxon, keksa Hind onaxon meni duo qilgan ekan dedi. Jannatga tushdim dedi. Mana qarang, bitta ona timsolida Navoiy, demak biz jannatga boradigan yo'llarimizdan biri, Allohning roziligini topadigan yo'llarimizdan biri onalarimizni qadrlash kerakligini. Ikkinchidan, keksa onaxonlarga o'zgacha, yana ham baland nuqtada mulozamat qilishimizni mana shu nuqtada Navoiy bizga ham tasavvufona, ham ma'rifona usulda bizga tushuntirib beradi-da. Yoki deylik, Alisher Navoiyda keksa onaxonlar obrazi bor. Badiiy to'qimalar bor, keksa onaxonlar. Bular masalan boshqa asarlarda ham bor. O'qisangiz, masalan Navoiyni o'sha iltimosi bilan homiyligida yozilgan mashhur Hirotning voizi Husayn voiz Koshifining Axloqi Muhsini asarlarida ham o'qisangiz, hatto keksa onaxonlar Nushiravon Odil bilan hukmdorlar bilan ular suhbatlashgan, oldiga chiqib onalik, keksalikning keksalik onalik bilan bog'liq tabiiy haq huquqlarini so'ragan. Buni timsolini biz Navoiyda ko'ramiz. Masalan, Hayratul Abrorda Navoiy Sultonlar zikrida Zolizar degan onaxonni badiiy qahramon to'qima yaratgan. Bu hukmdor bilan o'g'li o'lgan o'g'lini xunini so'raydi. Onaxon o'sha qozini oldiga kirar ekan, qozi undan albatta guvoh talab qilgan. U aytadiki, "Guvohlarim bor" dedi. "Bu guvohlarim shuki" dedi qoziga. "Bu sizning, ya'ni sening adolating birinchi guvohim, insofing ikkinchi guvohim" dedi. Endi bilasizki, yer bilan osmonni ushlab turuvchi Allohning sifati bu al-adil. Navoiy shuni talqin qiladi bu onaxon timsolida. Ikkinchisi, biz har qanday munosabatlarimizda, ishlarimizda, kirgan chiqqan eshiklarimizda Navoiy davrida ham, Navoiygacha ham, bugun ham insof tilaymiz, iymon tilaymizda va solih insonlarni ham o'sha insofini, iymonini ko'rib hayratga tushamiz. Ibrat olamiz, saboq chiqaramizmi? Mana shu insof va adilda Navoiy qahramon darajasiga ko'tarilgan timsolda bu. Timsol darajasiga ko'tarib, demak, bu bilan Navoiy har birimizga o'z davrida hozir ham u davlat rahbari, hukmdor bo'ladimi, oddiy inson bo'ladimi? Demak, har birimizni guvohlarimiz o'zi islomda borki, ikkita farishta yozib turadi. Biri yaxshi amallarni, biri yomon amallarni dedi. Navoiy mana shunga qo'shimcha sifatida, demak, har birimizni adolatimiz baland bo'lish, baland bo'lganligiga mana shu qahramonlar orqali guvoh bo'lamizda va his qilamiz. O'rganamiz, bugun ham biz saboq olamiz.